Bugun mana qor yoqqanda. Mana qarang zo'r. Maza qilib uyga o'tiramizda, boshqa iloji yo'q. Assalomu alaykum. Qarang, hozir mana zo'r chiroyli videolar bor. Shularni o'tirib qolib ketganda bular endi ish bilan bo'lib qo'yib bera olmayman. Mana shularni hozir chirog'ini montaj qilyapmiz. Ular uyga o'tiramiz-ku. Ketdik. Bitta gaz beqani? Qattiqroq. Qani yana bitta. Böyle. Şu da açtı yok atağımızda oldu. Böyle iç ketken. İçine açağımızda. Hoş. Şey gelse o video semkeriyede özümüzde. Böyle şişizdik hemen. Yoramız oldu biraz. Böyle yangi turttu. Qarang mana. Yap yangi turtdi. Kamrashchasi mana chiqib ham ketdi. Bunaqa narsa solinmaydi deysizlar, mana shu. Zavod ham qilib olganman. Uchib ketib o'tdi. Buni ishladi. Keyin qarang bu kasallarni. Hamma kasallar. Aşiret kötü. Görünüm. Uzulu büyügen. Kertekçiler. Yalas kan? Yalas kan? Cemle uçup biramız olsan içerime borge. Birga o'chamiz. Mana buniki ham o'zi ekan, ha. Ayrimlar yo'q bo'ladi-da. Uchib chiqib ketadi. Ishonmayapsizlar, ichiga borligiga ishonib, mana zavod jeng. Shuniki mana pasaygan lekin bu. Buni joylaymiz, o'tirib qo'ying. Xo'sh. Bunisi butun, turbalar butun, kirishga, bu ham churimaga, rostlangan. Bunga qo'shamiz. Tak. Xo'sh, bu tomonni ham. Tomonni setgacha qilib qo'yamiz, ichidagi uchib chiqib ketmasligi uchun. Buxoroni kam hozir shu midalasiga beramiz-ku, shu midalasiga qilamiz-da bu yerda. Kiruvchi, bu chiquvchi. Xo'sh, izolyatsiya qilamiz, izolyatsiya qarang. Buni pilmasi kerak bu. Qarasa ochiq qolishi kerak. Mana bunaqa jingakcha bilan qo'yilib tuz ketmasin. Struchka filtrcha bo'ladi-da, keyin minivata bilan bosamiz, suv shavqinni yutadi. Buni ichini ham yopamiz. Joylarimizni kamku. İçine to'ldirish kerak. Mana. Tayyor bo'lib yopamiz. Kerakli qutichani ham yopib oldik-da, mana joylar. Bug'ani ham pilsiz izolyatsiya qilib olamiz. Tamam yoqilamiz. Bitta gaz yoqani nima bo'lib chiqadi? 11-chi kabelni ham ko'raylik.
Evet, böyle. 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 Tamam, ya stiglem. Четкий mi? Evet. O сейчас dürbünlü mü?